kompyuter haqida. zamonaviy hikmatlardan aqlli odamlar kompyuterni vaqtni tejash uchun ishlatsa ahmoq odamlar vaqtni sarf qilishlik uchun ishlatar ekan aqlli odamlar kompyuterni vaqtni tejash uchun ishlatsa ahmoq odamlar vaqtni sarf qilishlik uchun ishlatar ekan kompyuter o'yini o'ynaganlar albatta bor ichimizda yoshlar siz menga kompyuter o'yinidan mana shu sizlar o'ynayotgan kompyuter o'yinlaridan bitta foydani ayting men sizga beshta zararni aytib berdin qonxo'rlik shafqatsizlik haromiyat o'sha bir suratni ko'rsatishdi bolalar mana shu otib chopib yuradigan o'yinni bittasida bitta maxfiy eshigi ochilishi uchun o'yinda keyingi darajaga o'tish uchun yerdagi bitta kitobni bosish kerak ekan o'sha o'yinni qahramoni qanaqa kitob ekan qur'on ekan qur'onni shunday qo'yib qo'ygan o'ynayotgan odam qaramaydi boradi shunday bossa haligi eshik ochiladi yana qaytarib aytaman kompyuter o'yini o'ynaganlar yoshligini nimaga sarfladi deb so'raladi qiyomatda vaqtini nimaga sarfladi umrini nimaga sarfladi molini nimaga sarfladi kompyuter o'yinlari o'ynaydigan o'yinxona ochgan akalar eshitib qo'yinglar shu narsalarni eshitib qo'yinglar televizor singari kompyuter ham ikkala tomoni kesadigan qilich yaxshilikka ishlatsangiz juda yaxshi asbob yomonlikka ishlasangiz juda yam yomon asbob bu nimaga bog'liq kimga bog'liq farzandlarni tabiati aynishi şey. farzandlarni fe'li aynishi haqida gaplashyapmiz shundan bittasi televizor shundan bittasi kompyuter birodarlar kompyuter o'yiniga bog'lanib qolishlik xuddi narkotikka giyohvand bandalarga ko'nikib qolishlikka barobar qilinyapti ekan shu psixologlarni doktorlar gapiga qaraganda narkotikdan ko'ra kompyuter o'yinga bog'liqlikni zarari kattaroq ekan chunki voqelikdan realniy hayotdan uzilib qolar ekan bunday odamlar g'ami o'sha keyingi zonasi g'ami keyingi seriyasi hozirgi davrda mana shu g'arbda e, alkogol tamaki narkotikka bog'lanib qolishlikka o'xshagan kasallikni deb mana shu kompyuterga ekan g'arb o'lkalarida mana shu kasallikni davolashga maxsus tashkilotlar bor ekan kompyuterni зависиостdan chiqarar ekan eichi qarasangiz bolangiz tchchu o'ynayapti o meni bolam zo'r hakker bo'lib qolibdi yo'q hakker emas sizni bolangiz o'sha bolangizdanchi menga bitta jadval tuzib berginda maktabda o'qiyotgan haligi nimani дnevникini jadvalini chizib berdi endi baloni ham bilmaydi u u faqat o'yinni ini biladi u sizni kompyuterdan bolangiz zo'r o'ynayapti t qaramasdan boshladi meni o'lim kompyuterlar deydi siz bitta vazifani bering mossuratni qo'yib tagiga e, hayit bayramingiz bilan deb yozib berib bitta slayd tayyorlab beringda baloni ham bilmaydi bolangiz lekin olib bergansiz olib bergansiz nazorat qilinglar bolalarn nazorat qilinglar ko'z ketadi asab ketadi sog'lik ketadi aql ketadi faqat zarar doktirlarni aytishiga qaraganda mayda yoshdagi bolalar kompyuterda yigirma minut o'tirishi kerak ekan u ham har kuni emas kattaroq yoshga yetgan bolar bir yarim soatgacha o'tirishi mumkin ekan u ham har kuni emas bolani tabiatini buzilishiga eng katta sabab birodarlar ota bolasi kimlar bilan do'st bo'lib yuribdi e'tibor bermagan ota bolasi ko'rayotgan kinolardi nazorat qilmagan nimalarni yaxshi ko'rayotganligiga e'tibor bermagan ota bolasini xonasiga parabaletski anteani o'rnatib berib o'zini holiga tashlab qo'ygan kim ota ayoli va qizlarini avrati ochiq holda yurganligini ko'rib indamagan kim ota ayolini tinmasdan serial tagidan chiqmayotganligini ko'rib indamayotgan kim ota o'g'lidir qizidir maktabiga yoki jomiyasiga qachon bordi qachon qaytdi tekshirmayotgan kim otasi ota maktabiga bolasini orqasidan borib qiziqishmagan qiziqmayotgan kışmayer, o'qish haqida kim ota balog'at yetmagan bolasiga uyali telefonni qimmatini olib berib internetlarga doni ulab qo'ygan kim ota internetni uyga uylab xohlaganingni ko'r deb qo'yib bergan kim ota televizor ham emas ekan o'zi kompyuter ham emas ekan telefon ham emas ekan internet ham emas ekan bolani tabiatini ekan aslida nima ekan kim ekan otalar qiyomatda javob berasizlar qiyomatda javob berasizlar